O'rtoqlar, shu videoni iltimos qilaman, o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ringlar. Bu video siz oldingizda hechizga chiqmadi. Siz Allohning suygan bandasi ekansiz. Hozir mana shu ukamizga siz bilan bizani yordamimiz juda ham kerak. Bilasiz-ku, o'zi unaqa narsalar men uncha-munchaga qo'ymayman. Lekin bu ukamiz rostdan ham hozir siz bilan meni yordamimga muhtoj. Onalarning o'zlari o'zingiz xalqimizga tushuntirib bering. O'g'lingizga nima bo'lgan? O'g'lim tug'ma skalyoz bilan tug'ilgan. 2 marta operatsiya qildirdik. Hozir 3-chisiga qiynalmoqmiz. Orqasiga temir qo'yilgan. Temir hozir buni orqasidan terisini teshib chiqaryapti. Mana hamma tashxis natijalari ham bor ekan. Hech qaysi onaga farzandini bunaqa ko'rish oson emas ekan. Iltimos yordaminglarni ayamanglar. Yig'lamay, sizlarga yetayotgan temirim mana shu qaraylik. Bo'rti chiqib turibdi. O'sha terisini yorib yuboraman deyapti. Ichki tomoni yuragiga botayotgan ekan. Siz bilan biz yotganimizda tegimizda nimadir qolib ketsa, qanaqa azob chekamiz? Bugamizani hozir qanaqa azob chekayotganini tasavvur ham qila olmaysiz. Shu ukamizani tuzalib ketdi, ota-onasini bag'rida o'tirib, kechqurun ma'ziza qilib siz bilan menga o'xshab uxlashiga sababchi bo'lib qolaylik. Srochniy operatsiya qildirishmasa bo'lmasa ekan. Ukamizani operatsiyasi uchun 60 million so'm pul kerak ekan. 5 ming, 10 ming tashsanglar 60 million so'm yig'ib qo'yamiz. Iltimos yordam beringlar. Moddiy tomonlama yordam berish qo'lingizdan kelmasa, mana shu videoga bir dona like bosing, 50 ta, 100 ta yaqiningizga jo'natib, storyingizga qo'yib bering. Ehson qiluvchi, qo'lida puli bor akalarimizga mana shu video yetib borsa, yonimda ko'rib turgan insoninglar Umidjonning adalari bo'ladilar. O'g'illarini 2 marta operatsiya qildirish uchun o'zlarini yashab turgan uylarini ham sotib hamma pulga operatsiya qildirgan ekanlar. Hozirgi kunda qaynona, qaynatalarning uyida, Nazarbekda yashab kelayotgan ekanlar. Men xolis Alloh uchun kelgan insonman. Pastda mana o'zingiz karta raqamingizni, o'zingiz nomeringizni qoldiramiz. Hozir familiya ismlarini aytalla, karta raqamlarini, undan boshqa karta raqam chiqsa pul tashlamaylar. Hozirgi kunda bilasizlar, mana shunaqa birovning musibatidan foydalanib, foyda qilib oladigan noinsof insonlar ko'payib ketgan, boshqa karta raqam qo'yib, o'zlarining telefon raqamlarini qo'yamiz, bemalol kelib, xonadonni, farzandlarni ko'rib yordaminglarni qilsanglar ham bo'ladi. Karta raqamingizni o'qib bering o'zingizga. Karta raqam Ermat Xo'jayev Dilshod Tursunovich chiqadi. O'zingizniki? O'zimniki. Bundan boshqa karta bo'lsa, pul tashlamaylar. Yana bitta qaytarib bering. Ermat Xo'jayev Dilshod Tursunovich. Telefon raqamingizni ham aytib qoldiring. 94 94 534 534 08 08 34. 34. Agar moddiy tomonlama qo'lingizdan yordam berish kelmasa, mana shu videoga bir dona like bosing, 50 ta, 100 ta yaqiningizga jo'natib, storyingizga qo'yib bering. Ehsonning mukofoti ehson bo'ladi. Shu insonlarga bitta yordam qiling-ku. Yordaminglarni ayamanglar.